O'zbekistonda men ba'zi masalalarni hal qilib yuribman. O'rtoqlarim bilan piknikka borib keldim. Va sekin Germaniyaga yana qaytish vaqti kelyapti. Va o'qishim ham boshlanadigan payt kelyapti. Va menga bir kun kechqurun o'rtog'im yozyapti. O'rtoq, ish bor. Kelsang, restoranda ish bor deyapti. Ofitsiantlik. Va surishtirdim, gaplashdim, Telegramda ko'rdik. Keyin все, gaz bo'ldi, gap yo'q dedim, Germaniyaga keldim. Kelishim bilan kelgan haftaning o'zida 2-3 kundan keyin ishga chiqib ketdim. 3 kunlik testdan o'tdim. Anaqa nima deydi, stajirovkadan o'tdim. 3 kun restoranda o'sha ofitsiant bo'lib ishlab ko'rdim. Ish yoqdi, menga to'g'ri keldi, ma'qul bo'ldi. Va ishdagilarga ham men ma'qul bo'ldim. Komandaga ham, xo'jayin egalariga ham hammaga yoqdi. Bo'ldi, gap yo'q gaz, menga vaqt qo'yib berishdi va oxirgi 4 oydan beri men ishlab kelyapman, Xudoga shukr. Haftada bir marta, orada haftada 2 marta va endi mana shu kunlarda oxirgi 2-3 hafta, oxirgi 1 oy ichida уже haftasiga 3 martalab, haftasiga 4 martalab ishlaydigan paytlar bo'ldi. Atak qolgani stabil, haftasiga 1 marta yoki haftasiga 2 marta keldi. Studentga yarasha, ya'ni ko'p vaqtimni anaqaga ketkazib olganim yo'q, ishga ketkazib olganim yo'q, o'qishni ham olib ketdim. Yetarlicha va bu yoqda qanchadir qisman o'zimning hayotimni qoplaydigan ishni ham olib ketdim. Ofitsiantlik birinchi marta umrimda haqiqiy ishlab ko'rdim. Ya'ni oldin ishlab ko'rganman. Masalan, Germaniyaga kelganimdan keyin bir kunlik idish yuvishga chiqib ko'rdim. Keyin orada masalan fitness zallarni tozalagan o'rtog'imning oldiga yordamlashardim. Keyin ham kafega, restoranlarga o'sha tozalagan bordim o'rtog'im bilan birga. Shu bir kunlik ishlar bo'ldi. Shunaqa joylarda ozgincha qarashganim bo'ldi. O'zim shaxsan ishga kirib ishlab ko'rganim, oylab ko'rganim yo'q edi. Va mana o'zim birinchi marta umrimda shu 18 yoshda birinchi kirdim ishga, ishladim. Orada 19 ga ham to'ldim. Vot 4 oy ishlab qo'ydim. Birinchi oyliklarimni oldim. Bu anaqa ichimdan o'tgan hissiyotlar. Keyin ofitsiantlik o'zi ishni tajribani orttirdim. O'zi ishga kirganimda, ofitsiantlikka kirganimda bundoq qaradimda, nimadir tanish dedim. Chunki yoshligimdan men masalan onam menga ovqat tayyorlab berardi. O'sha patnisga ham so'rardim, keyin odam bilan buvimga borib berardim. Xuddi shunaqa proses. Restoranda ham faqat ichkarida oshpazlar tayyorlab berishadi, shuni olib chiqasiz, stolga tolib olib bersangiz bo'ldi. Mehmonlar bilan suhbatlashish men uchun shaxsan zo'r tajriba bo'ldi. Kafe, restoranda ishlab ko'rish. Oylik masalasiga keladigan bo'lsa, oyligi o'sha studentga yarasha o'zim kam ishladim. Restoranda ko'p ishlayman, avvalambor уже yetarlicha komanda bor edi. Menga faqat qaysi kun bo'sh bo'lsa, o'sha bo'sh kunga ish qo'yib berishdi. Shunga yarasha o'zim ham ko'p ishlayman ham deganim yo'q, chunki o'qishlar bor edi, boshqa ishlar bor edi. Shunaqa masala. Lekin tajriba orttirib ko'rdim, ish yoqdi va ishlab ko'rib, o'zim umuman shu restoranda ishlab ko'rib, men boshqacha bo'lar ekan-da odam, chunki har doim o'zim masalan o'zi restoranga borib yuradigan odam emasman. Restoranga bir borib qolganimda wow, zo'r u yo'q derdim. Lekin ishlab ko'rganimdan keyin restoranda ichida tushundimki, keladigan mehmon tashqaridan hatto tasavvur ham qila olmaydi ichkarida nima bo'layotganini. Ya'ni ofitsiant kutib oladi, yaxshi qaraydi, lekin shu bilan birga uni xayolida mehmon bor, bu mehmon bor, ichkariga kirib ovqat olib chiqish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak, barga qarash kerak, shotni olish kerak, shotni yopish kerak, napitkalarini qilib berish kerak, limonad yo'q, har xil xayollar bo'ladi. Hammasiga ulgurish kerak, multitasking, har bitta vaziyatda o'zi har xil ishlarni qilishga ulgurish kerak. Mana shu har tomonlama odamni ham o'stiradi, ham odamlar bilan suhbatlashish, ular bilan odamni yanada ochadi, introvert odamni ekstravertroq qiladi. Undan tashqari nemis tili, Germaniyada bo'lgandan keyin nemis tilini razgovorning, ya'ni gaplashishi ancha bo'lsa ham oldingidan ko'ra kuchaytirib oldim. Odamlar bilan gaplashib, bundoq qilib, yangi so'zlarni yodladim ancha-muncha va umuman praktika qilib gaplashishim ancha yaxshi bo'ldi. Va shunaqa masala, birinchi marta o'zimda ishlab ko'rdim, menga bu ish yoqdi. Va endi 4 oy bo'ldi va sekin ishdan ketish payti keldi, chunki orada hozir o'rtoqlarim bilan boshqa sayohatlarimiz, boshqa planlarimiz bor. Keyingi videolarda xudo xolisa chiqadi. Lekin shunaqa masala, 4 oy ishlab ko'rdim, tajriba orttirdim, ko'p ham ishlab ko'rdim, kam ham ishlab ko'rdim. Har xil vaziyatlarda kimdir o'rniga chiqib turdim, kimdir kasal bo'lib qolganda, bolalar bilan har xil variatsiyalarni ko'rdik. Jamoa bilan ishlash yoqdi menga. Oshxonaga kirash, shef bor, shef bilan ham har xil hazillar bo'ladi, yo o'zi restoranda ishlagan bo'lsam, komanda, rostdan tilla komanda bo'ldi. Shef yordamchilari, bitta ofitsiantlar hamma birga zo'r chiqishib,
muomala, madaniyat, muloqot hammasi zo'r bo'ldi, hazil huzulda, hamma bitta volnada. O'zbek qirg'iz restoranda ishladim. Menga yoqdi, zo'r bo'ldi. Yetarlicha tajriba orttirdim va endi xudo xolisa bundan buyog'iga yana davom etaman. Keyingi ishlarni, keyingi boshqacha har xil ishlarda ham tajriba orttirib ko'rmoqchiman. Boshqa ishlarni yana boshqa qirralardan ko'rib, o'zimni dunyoqarashimni ham xudo xolisa kengaytirib boraveraman. Shunaqa masala. Birinchi ishim bilan o'zimni tabriklayman. Birinchi ishlar ko'rdim, yaxshi bu. Keyingi qadam, next step. Shunaqa masala, sizlar bilan saydolim bo'ldi. O'zimni hayotimda kichkina bir lavha bilan, kichkina bir narsa bilan bo'lishdim. Hammaga rahmat kattakon. Ko'rishamiz. Xayr. Aytgancha, yana bitta masala shuki, men o'rtoqlarim bilan birga ishladim. Shu o'rtog'im menga yozib qoldi kelib, men keldim, o'rtoqlarim bilan birga 3 kishi birga restoranda ishlab, maza bo'ldi. Tushunasizlar, ya'ni begonalar bilan qanaqadir ishlash bo'lmadi. O'sha o'rtoqlarim bilan ishladim, yangi tanishgan bolalarim bilan bitta ishladik. Ya'ni zo'r bo'ldi. Atmosfera ham yaxshi, do'stona atmosfera bo'ldi-da. Shu tomonlama menga yana yoqdi, chunki o'zim uyda birga turadigan jigarlarim bilan birga ishda bo'ldik. O'zbek qirg'iz restoranda ishlashdan yana bitta foydasi shu bo'ldiki, siz o'zbek qirg'iz ovqatlarini yeb yurasiz. Ya'ni oshdan yeyish, osh, manti, somsa, har xil ovqatlarni yeyish muammo bo'lgan-ku. Shunga men o'zbek ovqatlarini voy deb sog'inayotganimga qo'yganlarga qaraganda, chunki har doim shu ovqatlarni yeb turaman va yana tomoni zo'r tomoni shu bo'ldiki, masalan, ishda bir masalan ovqatlarni uyga berib yuborishadi o'z bilan birga yoki ishtiga masalan suv, napitkalarni bir ichib tursangiz bo'ladi. Yaxshi. Mana shu tomonlama otini bozorlik qilishingizga ham qisman qanaqadir yengilligini oladi. Mana shunaqa restoranda, o'zbek qirg'iz restoranda ishlash ham ovqat halol bo'ladi, buni aniq bilasiz. Shunga ko'ngil xotirjam bo'ladi. Shunaqa masala. Lekin yana bitta masala borki, o'zim aytishim kerak, shu ya'ni faqat tangani bitta qismini aytmayman, tangani ikkinchi qismi ham borki, bu o'zim ishda ishlab ko'rar ekanman, yoqdi, zo'r bo'ldi, tajriba yaxshi, qanaqadir yengilliklari bor, bonus pluslari bor. Lekin shu bilan birgalikda ertalab ish 11da, ertalab 11da, ertalab 8da emas, ertalab 7da emas, ertalab 11da, lekin shu 11ga anaqa qilish o'tirma, ishga borish uyg'ongandan keyin ishga borish ideyasi, ishga borish kerak. Ishga bormaguncha, ishga borish kerak degan ideya, qolsamchi uyda degan ideyalar o'tadi. Ishga borgandan keyin o'sha bo'ldi, ya'ni proses boshlanib ketib, hammasi yoqib, ish yaxshi o'tib, zo'r pozitiv bo'ladi. Lekin ishga bormaguncha yoqmaydi umuman. Ishga borish oxirida, kunning oxirida charchagan bo'ladi odam, absolut charchagan, umuman charchagan. Lekin shunda ham maza qildim, ishdan chiqaman. Lekin ertalab har safar turganimda umuman o'rtoqlarim ko'rishadi. Borgim kelmayapti ishga borib, degan narsa bo'lar ekan-da, baribir. Mana bu hamma ishda shunaqa bo'ladimi yoki menda prosta shunaqa bo'lib qoldimi? Bilmadim, mana shunaqa tomonlari ham bo'ldi. Har kuni ertalab, ketdi ishga, men maza qilib ish hozir boraman, maza qilib ishlayman degan narsa bilan uyg'onganim yo'q. Bu boshida bo'ldi. Keyin shu boshi bir oygacha normalniy bo'ldi. Keyin ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi oylarda уже koshmar deydi-yu. Prosta ertalab umuman 11da ish, ertalab 8da emas, yana aytayapman. Shunda ham 9da tursam ham, 8da tursam ham odam turgisi kelmaydi. O'sha 9da, 8da ham deb turib olganimdan keyin ham o'tiraman, boraymi yo'qmi, mana shunaqa narsalar o'tar ekan-da, bilmadim. Balkim bu tabiiy holatdir. Masalan, oddiy, masalan 9 to 5 masalan yoki shunaqa ishlarga borayotganda, balkim bu oddiy holatdir. Menda mana shunaqa narsa ham o'tdi. Masalan, ishga borgisi kelmaslik, bunaqa narsalar ham o'tdi, pozitiv narsalar ham albatta o'tdi. Chunki bu narsalarni ham aytib ketishim kerak deb o'yladim, chunki o'zimni tajribam sifatida. Shunaqa masala. Endi xudo xolisa yana boshqa ishlarni ko'raman, balkim boshqa ishlarda tajribalarim boshqacharoq bo'lar yoki yana shunga o'xshash bo'lar. Bunisi endi o'zim uchun qiziq, ko'ramiz. Xayr. I have these things I need to do, my work, that's going on. Du bist gut genau. Du bist gut genau. Bitte
Heute war mein Freundin letzter Tag in der Arbeit. Aber war gut. War gut. War gut. Aber wir sind sehr schlecht, ja. Ja, es ist schlecht, ja. Heute ist fertig. Ist die last Zeit in dieser Arbeit. Letzte Tage in dieser Arbeit für mich. Diese Arbeit ist hier. Das Team hier ist perfekt. Die Chefin, perfekt. Diese Kellner, Low-Kellner. Ist auch gut, okay, super.